Bugun Minecraft'da butunlay tashlab ketilgan qishloq topib qoldim. Ammo bu qishloqda nimadir juda noto'g'ri edi. Xo'sh. Yana bir qishloq. Qishloq topib oldim. Rostdan qishloq chiqdi. Rostdan nima deb yozilgan? U keladi. Kim keladi? Tushunmadim. Mayli, короче, kiraman, maza qishloqda yashayman. Mana shu uy men uchun yaxshiroq. Xo'sh. Yaxshi uy. Qani sandiqda nima bo'lgan? Tushunmadim, nima bu? Odatda bu yerda temir shunaqa narsalar turadi. Mayli, kimdir qo'yib ketgan. Yo'q. Mana shularni endi sindirish kerak. Mayli. Nihoyat bo'ldim. Endi o'zimga kravat taxlab olib uxlasam ham bo'ladi, kech ham tushyapti. Xo'sh, xato bo'ldi. Mayli. Ana endi mazza qilib uxlayman. Xo'sh, hozir kecham o'qiza kerak. Narsalarimni qo'yib olaman, sanam kerak emas, buni qo'yaman, taxtani bu yoqqa, короче, endi mazza qilib uxlayman. Bo'ldi. Nima bo'lyapti? Mana shu o'qini bu. Nima bu? Kim qo'yib ketdi buni? Bedrock. Kim qo'yib oladi buni? Nima bo'lyapti bu? Qo'rqib ketyapman. Yo'q, chiqolmayman. Men uxlayman. Qo'rqib ketyapman. Nihoyat ertalab bo'ldi. Bedrock. Chiroq qani? Nima? Qani? Ikkinchi qismni 50 ta laykdan so'ng ko'rasizlar.